Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 39-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi ko'p yillardan buyon faoliyat yuritib kelayotgan hududdagi maktablardan biridir. Bu yerda qanchadan qancha insonlar yetuklikka erishgan. Ularning yutuqlariga erishishida albatta bu yerda faoliyat yuritgan har bir o'qituvchining o'rni bor. Shuning uchun ham bugun ular maktabga taklif qilindi. Maktabda didor shirin tadbiri tashkil qilindi. Tadbirni tashkil qilgan tashabbuskor o'qituvchining o'zi yoshligidan maktabda faoliyat yuritgan o'qituvchilarning bilimlarini olgan va bugun o'zi ham shu maktabda faoliyat yuritmoqda. Ancha yillar maktabning rivojlanishi va o'quvchi yoshlarning yaxshi bilim olishiga hissa qo'shib, bugun nafaqalik yashtini surayotgan maktabning faxriy o'qituvchilari ishtirokida o'tkazilgan tadbirni maktab direktori Baxtiyor Izbayev ochib berdi. Ular o'z so'zlarida oldingi davrlarda o'qituvchilar va o'quvchilar faoliyati, ta'lim olish jarayoni bilan hozirgi jarayon mutlaqo farq qilishini ta'kidlab, o'quvchilar bunday sharoitlardan unumli foydalanishlari, o'qituvchilar ham qadr topgan yurtda kelajagimiz egalari hisoblangan yoshlarga puxta bilim berishlari lozimligini ta'kidlashdi. Shundan so'ng bu yerda mehnat qilib, ko'pchilikka ilm ziyosini tarata olgan, erta dunyoni tark etgan o'qituvchilar xotirasiga bir daqiqa sukut saqlanishi so'raldi. Tadbirga taklif qilingan maktabning faxriy o'qituvchilari bugun saflarida bo'lmagan hamkasblarini eslab ko'zlariga sog'inch ko'zyoshlarini olishdi. Ular maktab jamoasiga bunday tadbir tashkil qilganligi uchun ham o'z minnatdorchiligini bildirib, ular mehnat faoliyatini olib borgan davrdagi sharoitlar haqida to'liq aytib, o'qituvchi, pedagoglar bilan o'sha vaqtdagi unutilmas voqea hodisalarini eslashdi. Bir-birlarining didoriga to'yib, mazmunli suhbatlar qilishdi. O'sib kelayotgan yoshlarga o'z nasihatlarini berdilar. Ularga bayramona kayfiyat ulashish maqsadida maktabning iste'dodli o'quvchilari tomonidan ham Navro'z umumxalq bayramiga bag'ishlangan bayram dasturi namoyish etildi. Bir-biridan ajoyib kuy-qo'shiqlar barchaga bahoriy kayfiyat ulasha oldi. Tadbir so'ngida maktab jamoasi tomonidan tadbir mehmonlariga esdalik sovg'alari topshirildi. Bugungi uchrashuv, bugungi didor yana ko'p yillar davomida yig'ilganlar xotirasida bo'ladi.